Bugun işte vakant lavazımlarga ile yani loyihalar moliya iqtisodiy ekspertizasi nas bosh mutaxassisi, inson resurslarini rivojlantirish va boshqarish bo'limi boshlig'i hamda innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i lavozimlariga vakant joylarga suhbat jarayoni bo'lib o'tishi belgilangan edi. Nomzodlarimiz tashrif buyurgan. Tanlov komissiyasining a'zolari hamda raisi shu yerda. Ruxsat bersanglar, tanlovimizni boshlasak, suhbat jarayonini boshlasak. Merhaba. Ruxsatinglar bilan innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi boshlig'iga tashrif buyurgan nomzodlarimiz ham boshlasak. Xoliqov Behzodni chaqirsam bo'ladimi? Merhaba. Selam. Sağ olun. Hamdolsun. Demek Faliköz Begzod Müslümanovich. Demek Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universitetini tamamlagan ekansiz, magistr bakalavr iqtisodiyot nazariyasi bilan tushundim. Shu bilan keyin Davlat aktivlarini boshqarish agentligini Toshkent viloyat hududiy boshqarmasi viloyat hududiy boshqarmasida ko'p yillar ishlagan ekansiz. Keyin statistika boshqarmasida asosan statistika boshqarmasida. Demak, Toshkent shahar statistika boshqarmasida ishlagan ekan, Shayxontohur tuman hokimiyatida mahalla tadbirkorlarni rivojlantirish bo'yicha demak hokim yordamchisi bo'lgan ekansiz. Juda yaxshi. Demak, Behzod bilan so'rashimdan asosiy maqsad davlat tizimida ishlagansiz, davlat tizimida hamma narsa yaxshi bo'ladi. Bu yaxshi albatta. Endi bizning tashkilotimiz o'z nomidan Innovatsion rivojlanish agentligi bir muncha farq qiladigan taraflari bor. Shuning uchun ben o'zi umuman hamma nomzodlarga kelganda birinchi beradigan narsam sizlar bilan bitta tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Bir xil tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Ya'ni o'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Qisqa lo'nda qilib javob bersangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat. Innovatsiya deganda, biz innovatsiya so'zi lotincha so'zi bo'lib yangilik degan ma'noda. Masalan, bitta tarmoq ichida soha bo'yicha yangilik yaratib, o'shani joriy qilish ilm fan asosida o'sha keyinchalik o'sha iqtisodiy o'sha tomonlari bilan foyda keltirishi bu innovatsiya deyiladi. Yengillik keltirishi, yengillik berishi. Yaxshi. Siz topshiradigan bo'limni nomini bilmi? Qaysi bir lavozimni topshirasiz? Innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi. Demak, innovatsion tumanlar degan tushuncha ham bor ekan, to'g'rimi? Innovatsion tuman deganda albatta tushunasiz. Bormi O'zbekistonda bo'lsa qancha, qaysi hududga asosan? Innovatsion tumanlar bizi o'sha 165-chi farmonga ko'ra bizning farmonga ko'ra o'sha respublikada 28 ta tashkil qilingan. Har bir hudud bo'yicha 2 tadan. Bular o'sha innovatsion tuman o'sha boshqa tumanlardan ajralib turishi o'sha birer sohasini aniqlab, o'sha ilm fan asosida rivojlantirish o'sha tuman innovatsion orqali. Masalan, qishloq xo'jaligi bo'lsa, qishloq xo'jaligi orqali, masalan, sug'orish bo'lsa, o'sha tomchilab sug'orish, shu yo'nalish bo'yicha har xilda endi yo'nalishlar. Tushunarli. Birinchi navbatda innovatsiyani tushunchasini aytdingiz, yaxshi, lekin u to'liq va to'g'ri emas. To'liq emas. To'g'ri emasdan noto'g'ri bo'lib qoladi, lekin to'liq emas. Asosiy yo'nalishi faqat yangilik haqida ketmaydi innovatsiya. Eski narsadan ham innovatsiya qilsa bo'ladi. Yo'q, yangilik. Yangilik hamma yangilik ham innovatsiya bo'lavermaydi. Shuni ham tushunish olish kerakda. Bu birinchisi. Ikkinchisi, tumanlar haqida ham tushunchaga ega ekansiz. Bu yaxshi albatta. Innovatsion tumanlarimizda lekin unda ham baribir to'liq emas, buni ham bir qanoq qolish kerak. Xo'p, endi man boshqa bitta masalani bermoqchiman. O'zi o'sha qarorni o'qigan, farmonni o'qigansiz-a? 165. Bir o'qigansiz. Nima deb yozdingiz o'sha yerda? Aniq-aniq tushunchaga egamisiz? 165'ten yani boyunca uca Nima topshirig'ida qo'yilgan, nima bizga anavda qo'yilgan uca vazifa? uca şey investisyon infratuzumlarla yaratış vazifeler koyuyor. İnvestisyon? Ha. İnovasyon. İnovasyon İnovasyon infratuzumlarla bu şey etik farklı, bu şey investisyon farklı.
investitsion klasterlar. Qanaqa investitsion klasterlar, investitsion parklar? Venture tashkilotlari kiradi. Venture tashkilotlarmi? Investitsion klaster bu o'sha startup loyihalari, o'sha boshlang'ich loyihalarda boshlang'ich startup loyihalarini o'sha loyihalashtirib tak infra ano yaratadi, infra Ona adı infratuzma da bak bu. Oziz siz yapsa, oziz barken sana bunu tipik kabul edersiniz de. Daha biz o için yani değil mi? Ya bütün arası da, ben size asas sonra bakçı bakalım, davlat tızımda işleken bir karı sonra bakalım. Oziz iş cerevizden kim çıkar? Bitti mi? Son çöktür beni. Bitti tümanda bir sonra da. Başlıkta başlık iş kısa bu inovasyon buladı. Şu akıllı bu inovasyon tüman buladı. Prezidentimizin farmanda yazılıyor. Bu inovasyon tüman değil mi? İnovasyon nimaga tumanga aylantirilayotgan hudud deyilgan. Chunki bu yerda faqat 28 hammasi tuman emas, orasi shaharlar ham bor. Shaharlar ham bor. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, demak innovatsion hududga aylantirilayotgan, innovatsion tumanga aylantirilayotgan hududda aylantirilayotgan deyilgan. Bu aylantirilgan o'sha innovatsion deb aniq qilinmaydi. Mana Toshkent shahrida Mirzo Ulug'bek bilan Olmazor tumani bo'ladi. Ularga o'sha aylantirish bo'yicha innovatsion Oddiy savol masalaga qaytarib aytaman. O'zingizni jarayoningizdan, o'zingiz tajribangizdan kelib chiqqan holda shu savolga javob bering. Qanaqa qilib bitta tumanni misolida innovatsion tumanga aylantirish deb tushunasiz, ko'rasiz. Qisqa lo'nda qilsangiz zo'r bo'ladi. Qanday qilib innovatsion tumanga aylantirish? Innovatsion tumanga aylantirish deganda o'sha agar noldan masalan innovatsion tumanga aylantirish deganda o'sha birinchi navbatda o'sha tuman o'sha nima deydi drayver sohasini aniqlab olib o'sha tortadigan lider sohasini aniqlab olib o'shani innovatsiya orqali innovatsion hudud yaratish mumkinda o'sha innovatsiya kiritib aylantirsa aylantirish mumkin o'sha innovatsiya tufayli hudud kerak. Savollar bu masalan texnika pul mablag'lari orqali keltirib savollar boshqa yo'q. Rahmat sizga. Berilgan bugungi savollardan e'tirozlaringiz bormi? E'tirozim yo'q. Sog' bo'ling, platforma orqali javobini olasiz. Keyingi nomzodni chaqirsak bo'ladimi? Chaqiringki. Da, chaqiring, chaqiring. Uzr, men sal chalib qoldim. O'tiring. Demak, Nurbek Hasanovich, sizga endi faqatgina banal savollar berib o'tiringman, chunki shu tizimda ishlab yuribsiz, bilasiz. Asosiy masala sizga ham xuddi shu umumiy savol, ya'ni innovatsion tumanlar bo'yicha qanaqa tushunchaga egasiz? O'z innovatsion tuman tushunchasi qachon paydo bo'ldi, qayerdan paydo bo'ldi? Buni boshqa tumanlardan nima farqi bor? Marhamat. Rahmat, Zohirjon. Avvalambor, innovatsion tuman tushunchasi bizda 2021 yil 1 aprelda O'zbekiston Prezidentining
innovasyon faoliyat davlat innovasyon faoliyat davlat boshqaruvini takomillashtirish to'g'risidagi farmon asosida birinchi marta shu innovatsion tuman jumlasi kiritildi. Shu farmon bilan birinchi marta 14 ta hududda innovatsion hudud belgilandi. Innovatsion hudud belgilangandan keyin ikkinchi normativ hujjat sifatida 2022 yildagi iyuldagi respublikasining o'zbek farmonida farmon ya'ni 2022-2026 yillarda innovatsion faoliyat rivojlantirish strategiyasida ikkinchi innovatsion hududlar belgilandi. Bunda ham barcha hududda ya'ni 14 ta hududda innovatsion hudud belgilandi. Bugungi kunga qadar respublikada 28 ta tumanda 28 ta respublika 14 ta qismining 28 ta tuman innovatsion tumanlar tuman va shaharlar faoliyat ko'rsatmoqda. Innovatsion tumanni masalan boshqa tumanlardan masalan farqli jihatlari jihati shundaki innovatsion tumanda ko'proq ilm fan va ilm fanni tadqiqot natijasida yangicha yangilovchi mahsulot yaratilishi yoki shu ilm fanga asoslangan yangi tadbirkorlik shubiklar paydo bo'lishi yoki innovatsion infratuzilmalar paydo bo'lishi bilan oddiy tumandan farq qiladi. Agar bugungi kunda shu innovatsion tumanlar agar ketgichi faoliyatim uchun o'zi qiziq bo'lganman, bu yerda ham bugungi kunda bir qancha muammolar mavjud, ya'ni bugungi innovatsion faoliyat innovatsion tumanlarda shu ko'proq shu innovatsion loyihalarda innovatsion tadbirkorlik innovatsion loyihalarni startaplarni qo'llab-quvvatlash uchun borasida ba'zi bir kamchiliklar bor. Ya'ni ko'proq bugungi kunda sizlar ya'ni shu bugungi kunda shu mahalliy byudjetdan ya'ni tizimli ravishda pul ajratish va shu orqali mahalliy byudjetda deganim har yili shu tuman va shaharlardagi xalqimizni mahalliy kengashlar deputatlarida muhokama asosida shu 5% yoki 5% 10% tejab qolgan mablag'larni ajratish orqali jamoat innovatsion fan jamoalarini ajratish orqali hududlardagi ajratish orqali yaratib o'shani innovatsion tadbirkorlikda innovatsion startaplarni yoki umuman innovatsion tadbirkor subyektlarni loyihalarni qo'llab-quvvatlash orqali kelgusida innovatsion tumanlarni yanada rivojlantirish va innovatsion ekotizimni rivojlantirishga sabab bo'lardi. Tushunarli. Endi siz buni bilishingiz manimcha judayam kerak. Endi bitta savol, bitta tumanda misolida bir tushuncha bering, shu innovatsion tumanda qilingan ishmi, qilinadigan ishmi, yo shu hududni innovatsion shu tumanda yo shaharda innovatsion hududga aylantirish bo'yicha misol tariqasida qaysidir tumanda yo shaharda misol tariqasida agar qaraydigan bo'lsak, misol Farg'ona viloyatini olayotgan bo'lsak, Farg'ona viloyatida biz bilamizki, ikkita innovatsion tuman bor. Birinchisi Oltiariq tumani, ikkinchisi Bo'yli tumani. Oltiariq tumani 2021 yildan boshlab masalan bir shu ya'ni 15 ga yaqin agentlikdan loyihada moliyalashtirilgan 15 ga yaqin ya'ni 10 milliarddan ziyod miqdordagi mablag' ajratilgan. Bu yerda bu mablag'lar nimaga ma'no qilgan? Ijro bergan asosan bilamiz, Oltiariq tumani ko'proq qishloq xo'jaligiga asoslangan tuman bo'lib, ya'ni bu yerda ko'proq masalan hammamiz bilamiz, uzumchilik masalan respublika bo'yicha birinchi o'ringa, respublika uzumchilik bo'yicha eksport bo'yicha birinchi o'ringa turadi. Eng katta shu eksport tumanni o'zi 60-70% respublika bo'yicha uzumni eksportdan beradi. Uzum yangi navlar yaratish uchun yaqinda shu bo'yicha xabarimiz bor, loyiha moliyalashdi, yangicha bir nov pul ajratildi. Bu maqsad nima? Shu uzum navini asosiy chiqardi, boshqa so'zlarda bir danak bo'lmasligi, ya'ni danaksiz bo'lishi va uzoq muddatda bir saqlanib turishi bilan hal qiladi. Shu orqali masalan innovatsion bir yangicha bir yangi yaratildi. Yoki ikkinchi tomondan bo'yda bo'lsa, biz bilamizki, bo'ydani drayver soqlari bir o'zini birinchi o'ringa temirchilik va paxtachilik. Shu uchun temirchilik bo'yicha masalan bo'yda yangicha masalan innovatsion yoki yangi demoqchi bo'lganim, yangicha bugungi kunda mahsulot yaratishga harakat qilyapti innovatsion tuman, yangi temirchilik rivojlantirish va taxtachilik orqali yangicha bir romkalarni yoki yangicha bir terakdan har xil daraxtlardan bir yangi innovatsion ishlanma yaratilib, lekin bugungi kunda shuni qo'llab-quvvatlash uchun bir zarur mablag'lar yoki unga yetishmayapti. Shu orqali demoqchi bo'lganim, shu orqali innovatsion tumanni rivojlantirish drayver sohasidan kelib chiqqan holda. Tushunarli. Savollar bor, marhamat.
Biraz danışman da soru soruyordu. Haberiz var, bize de inovasyon rojlanış stratejiyesi var. 2013 yılında gece. İnovasyon rojlanış stratejiyesini, inovasyon tümende bile bağlılıkla ilgili doğrusu da anlatmak yiyemiz. Ne kadar işlemlerine başarılışı gerek yok ya, başarılı vakti. Elbette, inovasyon stratejiyesinden biz bilmemiz ki, işte, maksatı 2026 yılına gelip, şu, Global Innovation Index'in halka reytinginde şu ilgin rolünün ilgi altı devletlerini ilgi altı dolu kata kereş. Ve bu üçü stratejide sosyal katta kısmını şu imin inovasyon hudutlar inovasyon rolünde masalası alakalı konusundadır. Bunda albette stratejide yukarı etkendi. Yürün çünkü ikinci 14 inovasyon hudut bilgide verildi. Bu hudutlarda şu stratejinin ikinci lavası da işte 100 milyardan yakın şu Respublika'daki bazı inovasyon kurumlarında startup, ticaretleştirmelerde, bunlardaki terapi sokası gibi çoğun oldu. Satıbı ticaret uygularını kulle kodlaş, mollaştır okalı, yangi çürün yaratıcı, yangi çürün yaratıcı, yangi çürün yaratıcı, yangi çürün yaratıcı, maksatı yaratıcı okalı, akoloji şu arzuan sıfatlı ve inovasyon maksatlarından 75 basit kılınken. Bugün kimi kadar bir haber olur, başta 80 milyardan yakın 80 milyar yakın 80 milyar umda kubra bugün 120'den ortak şu startup ticaret yapıda mallaştırıldı ve 1800'den ortak iş çürüne yaratıldı. Yani internetle devam etti yaptı. 2020 yılında 2026 yılı geçeyim. Kalbi ilde. O zaman Rahmet Nur Bey. O zaman ettiğiz inovasyon maksulatları yaratıldı. Diz şu inovasyon maksulatını oddiy maksulat farkı mı da burayı? İnovasyon maksulatını oddiy maksulat farkı. İnovasyon maksulatı kubra şu. Yani fanga asoslanan kaldı, tatkılığı kaldı, yani gitti maksatı işte çıkarış maksat bunda var. O diye maksatı uzgarış mı gönülüş mü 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 uzgarış yok ki fanga tatkılığı kaldı, onun gönülüş mü gönülüş uzgarış kırıtılı, bunda maksatı narkı, sıfatı, arzun buçur kaldı, akıl git geliyorlar, şimdi haklılar. Bu arada fanga asoslanan, yani gönülüş mü gönülüş mü gönülüş mü gönülüş mü gönülüş Rahmat sağolun. Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bormi? E'tirozim yo'q. Rahmat. Bu orqali javob berasiz. Keyingi savolingiz. Rajab Mardan. Rajab Mardan. Nuriddinov Rasuljon faqat deb bo'ladimi? Yaptım. Şurtdaydı mı? Yok, kimsin çakırdı. Nurdin Rasuljon, İnsan Resurslarını Rojlandırış ve Boşqarış Bölümü, Boşluğulukken namzat, bölüp gelgen namzatımız mı? Şimdi anonla boşluk alıyorum. Kaysi birden? Bakalar, ıksat. Bakalar, mali ıksat ekspertisi. Karış. Dört kişi mi kişi mi? Merhaba. Sağ olun. Kazıkov, Tulkun Bey'e gel, merhaba. Tulkun Bey'e davet edince. Demek davlat tizimida ko'p yillardan beri ishlagan ekansiz, to'g'ri tushungan bo'lsam. Asosan shu alkogol tamaki bozorini tartib solish va yo'nalishini rivojlantirish agentligida. Demak, to'g'ri bek davlat sizga mana suhbatni boshlashdan oldin baribir bitta tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan kelib, asosiy biz uchun fundamental bo'lgan savoldan boshlayman. Ya'ni innovatsiya. Mana biz innovatsiya rivojlanish agentligidamiz. Bizda hamma faoliyatimiz va hamma ishlarimiz innovatsiya bilan bog'liq. Shunda kelib chiqadigan bo'lsak, o'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Innovatsiya endi asosan masalan respublika xalq xo'jaligiga xalq xo'jaligi sohasi sog'liqni saqlash, oliy ta'lim boshqa sohalarga ilmiy, texnik, texnologik zamonaviy innovatsion loyihani joriy qilish bilan shug'ullanadi. Siz hozir innovatsion deb sifatlab o'tib ketdingizda, sifat tarqasida ko'rsatdi. Uni nima o'zi innovatsiya? Innovatsiya nomlanadi. Masalan, innovatsiya yangilik, zamonaviy yangilik degan ma'noda. Demak, faqat zamonaviy yangilik bo'lsa, u innovatsiya bo'ladi. Yo'q, faqat endi zamonaviy yangilik emas, masalan, bizni unutilgan yangiliklar bo'lishi mumkin. O'shuncha men siz bilan bitta narsa tushib oldim-da, keling aniq aniq olaylik. Bitta tushunchaga mahalaga kelib olmasak qiyin bo'ladi, keyingi suhbatlarni tashkillashtirish. Shuning uchun men bunga podrobdan savol beryapman. Bu fundamental tushuncha. Tushuncha bormi, yo'qmi deb so'ramoqchiman shu. Hozir aytganim. Mayli, bo'lmasa praktikani o'ta qolamiz.
O'zingizning mana faoliyatingiz shuncha yildan beri ishlab kelgan tashkilotingizni misolida yo'q shu yerda qilingan bir o'sha innovatsiyaga namunami yo innovatsiyaga bir misolni keltira olasizmi? Nima deb innovatsiya deb bilasiz o'sha faoliyatingiz jarayonida? Masalan, uzumchilik, binochilik sohasida oldin faqat uzum binosi yoki konyak spirtini yetishtirish, ishlab chiqarishga urg'u berilgan. Oxirgi vaqtda fruktovый vino. Undan keyin bezalkogolli vino. Chunki rivojlangan davlatlarda zamonni orqada qolmas kerak, uni taklif qilish kerak. Undan keyin uzumni masalan danaksiz sortlarni yetishtirish. Balkim qachondir bizda bo'lgandir, lekin vaqt o'tishi bilan yo'q bo'lib ketib ketgan. Mana shu undan keyin metroda ko'chatlarni ko'paytirishga ko'proq e'tibor qaratdik oxirgi paytda. Bu tushunarli, bu demak o'zingizni praktika nuqtai nazaridan demak sohangiz yo'nalishidan buni yaxshi tushunchaga egasiz. Endi sizga boshqa bitta savol. Mana innovatsion loyihalar deb aytib o'tdingiz-ku boya so'zingizni boshida. O'sha innovatsion loyihalar deganda bir tur bormi, qanaqaginda bir yo'nalishi bormi, qanaqa bir birdan ajratiladi? Bir tushuncha bormi sizda? Mana boya fikrim yana boyitib davom qildirish mumkin. Innovatsion loyihalar. Misol uchun bugun kutubxonachilik yo'nalishini olganda bizda o'zi produksion yetishtirishlarga soni 110-120 kun ishlov berish o'shanda yetadi. Lekin prezidentimizni shu sohaga qilgan katta e'tibori orqasida kutubxonachilik ilmiy tekshirish institutida adashmasam Xorazmda joylashgan 70-75 kunda yetiladigan holat to'g'ri joriy qilish uchun endi ko'paytirish emas. To'lqinbek davlat bitta narsaga kelishib olaylik iltimos qilgan bo'lardim. Savolga aniq javob bersangiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Hozir siz aytadiganingiz bu loyihani turi haqida gap ketmayaptida. Men sizga aniq savol berdim o'zingizni fikringizdan kelib chiqqan holatlarda. Siz qaysi lavozimga bunaqa nomzodlikka kelgansiz? Qaysi bo'limda? Ha, loyihalarning moliyaviy iqtisodiy ekspertizasi. To'liq nomini bilasizmi bo'limda? Loyihalar moliya iqtisodiy ekspertiza boshqarmasi to'g'ri aytasiz va o'sha boshqarmada biz turli xildagi loyihalarni ko'rib chiqamizda. O'shanda bitta loyiha ikkinchi loyihadan farq qiladi. Va bu ham to'g'risini aytaman, hali masalaning ichiga kirishdan oldin asosiy fundamental narsalar sizdan so'ramoqchiman xolos. Men endi uzoq gapingiz bo'ldi. Men innovatsion masalan yo'nalish boshqarishga shug'ullanmaganman. Lekin hozirgacha bo'lgan ish faoliyatimdan kelib chiqib, demak o'zimga shuni eplab ketaman degan maqsadda ariza berdim. Sabab shu paytgacha sog'liq ishlardim. Undan keyin soch faqatgacha bu sohada uzoq ishladim. Yo'q, buni tushunib turibman. Men shuni tushunib boshqa savollardan o'qimadim. To'g'risini aytmoqchi bo'lganim. Bekorga aytmayapman, buni iqtisodda iqtisodchi ham sifatida siz ham tushunishingiz kerak. Umumiy bitta tushunchaga kelib olganimizcha biz ikki xil narsani talqin qilishimiz mumkinda. Va bu yerga o'sha moliyaviy iqtisodiy ekspertiza jarayoniga kelganda u o'sha keladigan murojaatchi bilan sizni o'rtangizda mana shu savollar paydo bo'lishi mumkin o'z-o'zidan. O'shaning uchun u innovatsiyani nima deb tushunadi yo siz nima deb tushunasiz, keyin har xil talqinli yo'ldan oldini olish to'g'ri uzr. Keyin umumiy davlat ijro etuvchi organi vakili sifatida, davlat hukumati sifatida to'g'ri va qonunga, hujjatlarga asosan tushuncha bera bilishda faqat qonunda traktovka qilish bilan emas, balki uni odamlarga tushuncha berishga ham bizni vazifalarimizga kiradi. Shu nuqtai nazardan so'ramoqchiman. Savollar bormi yana? Marhamat. Mana savol yo'qmi? Innovatsion faoliyatni amalga oshirish uchun bir qator bilim bor. Jumladan, prezident farmoni bor. Asosan bu yilgi uchinchi adashmasam iyuldagi 200-farmon bilan buyog'i kelganlar.
Bundan başka konu nasıl bir şey var? Vazirli mahkemesine istedim. Yirmi dokuz sene çıkıyor ki, oysa 22. ve 30. yılların bir yerine gel. Strateji gel. Nasıl? Bir yerine gel. Hemen dolayılarına olan ilişkilerin klasik çerçeğine vazgeçen mahkemesi 39 yaşında para olarak katılıyorsun. En sonunda son okuluşa yeni nasıl çok tecrübeden geçmiştim. Aynen inovasyon, umman inovasyon. Son okuluşa çıkıyor. Bu konuda dolayılarına modeli sürekli eksiksizlik tecrübelerinde. Hayatlı ötkelerde son okuluşa ilgili o yakın işlem bir işlem var. Zaten de modeli nasıl çıkıyor. Çünkü aynen inovasyonlarda anlatılmış sol okuluşa ilgili referansiyonlar var. Ben bu son okuluşa çıkıyor. İnovasyonlarda özgü pozisyon. Sonunda bazen erken seçimde fırsat paramalar var. Bunlar inovasyon. Sol kod işlem bir tam olarak inovasyon yöneticiler tarif edilmesi var. Bu yöntem olarak ben hazırlıkta inovasyon bölgelerde bunları kuruluşmadım. Belki maddeşerken. Sorular var mı? Başka soru yok. Bir de sorular getirdiniz mi? Arkadan. Platforma arkayı size cevap veririz. Acaba çakırsak olur mu? Sadullayev İzzatulla loyihalarni moliyaviy iqtisodiy ekspertizasi boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzod. Savol berdi. Savollaringiz marhamat. Avvalambor eng birinchi savol siz innovatsion loyiha. Innovatsion loyiha innovatsiya deganda tushunchaga egamiz. Nimani tushunasiz? Shu to'g'risida ma'lumot bering. Innovatsiya sizga bo'yicha oladigan bo'lsa, innovatsiya bu o'zi yangilanishlar. Innovatsion loyiha bo'yicha tushunchamiz qiyinligi bo'lsa, innovatsion loyiha bo'lgan ma'lum bir yo'nalishga ega yo'nalishlar. Ma'lum bir yo'nalishga yo'naltirilgan bo'ladi. Unda ma'lum bir muddatda ijtimoiylik, siyosiy, iqtisodiy jumalaridan kelib chiqqan yoki ma'lum bir mahsulotni yangi ishlab chiqarish masalasiga kiritilgan qolganlardan afzalligi, ya'ni innovatsion investitsiyaviy jozibadorligi nimalarga kelib chiqadigan loyihalarga innovatsion loyihalar deb ataladi. İzzatilla, birinchi navbatda men sizdan hayajonlanmasdan o'zingizni erkin tutib mana bunday şey so'rardim. Chunki erkin suhbat, shunaqangi nima yo'q. Demak, sizga yana bitta asosiy bermoqchi bo'lgan savolimdan bittasi to'g'rirog'i. Mana innovatsion loyiha deb biz shu innovatsion loyihani qanaqa turlarini bilasiz? Bir amal yürütmekte inovasyon ilerletiştirici startup doyuları. Bu işe loyakalarını birbirinden farklı olasın. Var mı farklı? Farklı olasın. Üçüncü bir yerin çıkan. Startup doyuları gibi. En çok startup doyuları gibi şu an. Startup doyuları nispeten amel yolu çıkan bir bol rol oluyen. Startup olarak bulup bunda yani mesela daha da masaya sosyal muhtemel iyi şimdi bugün ben tamamen yine okumdan kalan toplar ki rozantrış için içtimai yok ki iktisadi toplar rozantrış için o ilmi ama ilmi olarak geldiğim bu set ilmi olarak devlet büyük masasıdır o devlet büyük masası teşebbüskörler teklifiye asosyen makamladır. İlon birileri bunda ilmi amali ilmi ve startup numaralarının farkı ham anca yine. Sonra ilmi loyihalarda talepler var uzun iştirak etmek için. İştirak etmek için yani izoç loyiha rahbarı malum birerliğe ilmi modiyeye buluş gerek. İlmi numaralar ma'lum bir yangi yangi fanning qandaydir nimasini o'rganishga yoki nimagadir
tarmoqlarga muammolar yechish qaratilgan bo'ladi. Fundamental ilmiy loyihalarda, startup loyihalarida mahsulot yoki nimalarni rivojlantirish kerak. Yangi nimalarni olib kirish kerak. Talabalar marhamat. Moliyaviy iqtisod ekspert bo'lsalarda, ilmiy texnik kengashga berilmasdan oldin, ilmiy loyihalarda ilmiy texnik ekspertizadan so'ng ilmiy texnik kengashga kiritiladi va undan chiqqandan keyin moliyaviy iqtisod ekspertizadan o'tkaziladi. Farq shu. Hamma tadbirlarda loyihalar tugagan farqi yo'q. Yozma ravishda ijrochi tashkilotga yoki ijrochi tashkilotga yoki loyiha rahbariga xatlar murojaat qilinadi. Kamchiliklar bartaraf etish bo'yicha agar va 3 kun muddat beriladi. 3 kun muddat ichida kamchiliklar bartaraf etilmasa moliyalashtiriladi. Hamma ma'lumot. Savollar bormi? Savollar yo'q boshqa. Rahmat. E'tirozlaringiz bormi berilgan savollarga? Rahmat. Platforma orqali javobini olasiz. Yangi nomzodni chaqirsak bo'ladi. Boyaga ham qolib ketgan. Ketgan nomzod Rajabov Mardonbek. Rajabov Mardonbek innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i lavozimiga nomzod. Marhamat. Keling, savol. Demak, Rajabov Mardonbek Bahod edingiz. Ko'p yillar davomida davlat tizimida ishlagan ekansiz, bu albatta katta plus davlat tizimi, tartib, qonun qoidalar yaxshi tushunasiz. Lekin men boshqa bir narsa aytmoqchiman, savolim shundan boshlamoqchiman. Innovatsion rivojlanish agentligi boshqa davlat tashkilotlaridagi davlat respublika ijro etuvchi organ hisoblanadi, lekin bizda ishlaydigan masalalarimiz, qilinadigan ishlarimiz boshqalarga nisbatan bir muncha farq qiladi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, biz uchun juda ham muhim bo'lgan bu fundamental tushuncha innovatsiya tushunchasi. Innovatsiya deganda nimani tushunasiz o'zi? Nima o'zi innovatsiya? Innovatsiya bu tushunchada innovatsiya to'g'risida qonunda asosan belgilab o'tilgan. Bunda faollik munosabatlariga mavjud bo'lgan shartlarni ihtiyojlari uchun faoliyatlardan yangiliklar majmuiga. Yangiliklar deyilgan bo'lsa, yangiliklar majmuiga. Faqat yangiliklar. Qonunda shunday ko'rsatilgan. Faqat yangiliklar. Yangiliklar majmuiga. Tushunarli. Endi juda ham to'g'ri narsa qildingiz. Bu albatta muhim har qanaqangi faoliyat biz huquqiy jamiyatda yashaymiz. Qonun ostida hujjatlar bilan tartibga solinadi. Bizi faoliyatimizda asosiy bo'lgan o'sha qonun ostida hujjatlar haqida bir tushunchaga egamisiz? Nima rollar va hujjatlar bo'lsa? Asosan innovatsiya to'g'risidagi qonun, keyin ilmiy ishlanmalar va innovatsiyalar faoliyati tartibga solish to'g'risidagi qonun, ikkita qonun, keyin vazirlar mahkamasini ondan oshib qaror va farmonlar bor. Keyin prezidentimiz 2022 yil 21 dekabrdagi O'zbekistonda ma'lum islohotlarni tartibga solish qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi 268 sonli. Bu menimcha ma'muriy islohotlar bo'yicha-da. Bu menimcha hamma sohada tegishli. Agentlikni to'g'ri yangi tashkil topishi tizimi. Bu o'sha ma'muriy islohotlar doirasidagi qaror haqida. Lekin biz bizani faoliyat bo'yicha to'g'ridan to'g'ri bilasizmi? Bilmasangiz yo'q, sizga hech qanaqa joyi yo'q. To'g'ridan to'g'ri. Bizning faoliyatimizni tartibga soluvchi, bizning faoliyatimiz eng ko'p murojaat qiladigan. 2020 yilgi aprelda sektor ma'lum bo'ldi. O'sha innovatsion tumanlar tashkil qilinishi ular
o'rinbosar qanday tayinlanadi, vazifalari nima? Yaxshi. Endi innovatsion tumanlar haqida gapirganingizda juda ham yaxshi bo'ldi. Nechta o'z O'zbekistonda bormi, yo'qmi? Bizda Xorazmda gullandi, o'zi shunlarda 13 ta. Har viloyatda. Lekin farmonda ham bu yerda ko'rsatilgan, bizda Quyosh tumanida ham innovatsion tuman deb ko'rsatilgan, lekin farmonda ko'rsatilmagan, balki keyin yangi qo'shilgan bo'lishi mumkin. Oldidagi bola gullandi bilan bizda. Har bir tumanda, viloyatda bitta tumandan 13 ta edi. Mardonbek Bahodirovich, bu qonunchilik hujjatlarini ta'kidlab o'tganingiz juda ham muhim va men bejizga bu savolni berganim yo'q. Prezidentimizni 165-chi sonli farmonlari chiqqan, o'sha farmonlar bilan innovatsion tumanlar alohida belgilab berilgan. Oyga 13 ta tumanda ham o'zini ichiga oladi, to'g'ri aytyapsiz, lekin hozir ularning soni 28 taga yetkazilgan. Har bitta hududda ikkitadan tuman ajratilgan. Buni bilishingiz juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p, savollar bormi? Marhamat, kimda savol bor? Finansiya tumanlarida gapirildi, hozir 28. Finansiya rivojlanish agentligi o'sha tumanlarni rivojlantirishga qaysi yo'nalishda to'g'ri e'tibor qaratgan. Agar biz andi holatni ko'rayotgan bo'lsangiz, vaqtda bir qator ma'lumot berib boriladi. Qaysi yo'nalishda ko'proq e'tiborda va o'sha Albatta, podkastga qilaman, bizni strategiyamiz ham shu belgilangan. Asosiy bir amal sifatida, yo'nalish sifatida. Agar o'qigan bo'lsangiz. O'sha tumanlardagi loyiha tashabbuslari yangi xorijiy tajribaga asoslangan loyihalarni moliyalashtirish keyin va faoliyatini muvofiqlashtirish. Kim yordam beramiz? Toshkent shahrida bora olib qaraydigan kishi Toshkent shahrida jamoat transporti yaxshi bo'ldi. Viloyatlarda masalan aqlli transport sohasi bitta edi. Qolgan yo'nalishlar bo'yicha bo'lsangiz, hamchuncha ommaviy narsalar qanday? Har bir tumanda o'zining ixtisoslashgan kelib chiqdi. Masalan, qaysi yo'nalish bo'lsa? Qishloq tumanizda deydi. Qishloq xo'jaligi yo'nalishi. Va hozir mahsulotlarni yetishtirishda eng muhim savollardan biri bu. Bunun aytor bersizdagi davlatlarda tumanlarni o'zini og'ir narsalar bor, masalan, transport. Shunga qarab aqlli transport. Yo'l sohasi masalan. Innovatsion tuman to'g'risida gapiramiz. Oddiy savol sizga. Innovatsion tuman bilan oddiy tuman farqi nimada ibodat? Nima uchun innovatsion nomlangan? Prosta nomi bilan yana qanday farqlar? Farqlari innovatsion tumanlarda boshqa tumanlarga namuna bo'lib dastlab ularda innovatsiya yangilik yaratish maqsadida yaratilgan va tumanlarga namuna sifatida boshqa tumanlarga ham yoyish. Innovatsiya tumanlarida moliyalashtirgandan ularda innovatsiya tumanlar boshqa tumanlarga mana shu dasturga kiritiladigan loyihalar, dasturga kiritiladigan loyihalar nimaga qarab e'tibor beriladi? Nima qanaqa loyihalar amalga oshiriladi? Mana innovatsion loyihalar. Innovatsion loyihalar nimaga qarab beriladi? Ajratib saralab bo'ladi. Boshqa loyihalarga qaraganda yangiliklar mavjudligi Mo'jing Driver sohasidan kelib chiqqan loyihalarni shuning fanga asoslangan holda oshirilishi va mana shu tumanga joriy qilinishi bilan farq qilinadi. Bormi savol?
Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bor? Rahmat. Rahmat. Javob beramiz. Sog' bo'ling. Bitta vakant lavozimga nomzodimiz bo'yicha suhbat o'tkazildi. Endi keyingisi. Inson resurslarini rivojlantirish boshqarish bo'limi masalan lavozimiga. Rahmat. Mana keldim. Yo'q, kimadir kutmas. Ham kimadir. Nuriddinov chaqirsam bo'ladimi? Rahmat. Demek Nuriddinov Rasuljon Rustamjonovich. Demek davlat tizimida ishlagansiz, davlat tashkilotlarida to'g'rimi? Tajribaga egasiz, bu juda ham yaxshi. Lekin men birinchi so'ramoqchi bo'lgan narsam, demak o'z nomidan innovatsion rivojlanish agentligi biz agentligimiz asosiy tushunchamiz ham faoliyatimiz ham hamma narsa innovatsiyalar bilan bog'liq. Nima tushunasiz o'z innovatsiya deganda nima o'zi u innovatsiya? Innovatsiya shaxsiy fikrim kitobiy yoki ilmiy narsalar emas. O'zim tushunchamda yangilik, yangilikka intilish degan narsa. Biri hozir mana misol uchun hozirgi holatdan kelib chiqadigan bo'lsa innovatsion rivojlantirish agentligi bu mana o'zimni fikrim uchun davlat tomonidan iqtisodiyotda jamiyatda o'sha ilg'or xorijiy tajribalar yangi yutuqlar yangi ishlanmalar o'sha innovatsion yangi g'oyalarni hayotga tatbiq qilish maqsadida asosiy vazifa shu manbada tuzilgan. Tasavvur qilaylik. Raketa. Yangilik. To'g'rimi? Yo'q, o'zi yangilik emas, o'zi bor eskidan. Hammadi, yangicha raketa. Yangicha raketa, boshqa narsa. Olib keldik O'zbekiston. Innovatsiya bo'ladimi? Bu ilg'or xorijiy tajriba. Nima? Mana siz bu gapingizdan kelib chiqaryapsiz. Ilg'or xorijiy tajriba. Raketa sohasida Elon Musk'ni, SpaceX kompaniyasini eng so'nggi anolari bor, to'g'rimi? Shuni O'zbekistonga olib kelsak innovatsiya hisoblanadimi? Innovatsiya emas, ma'lumotlar ilg'or xorijiy tajribalari ham. Yo'q, men sizdan savol berdim. Savolimga javob kutyapman. Agar bir innovatsiya o'zingiz ixtiro qilib yaratsangiz, bu innovatsiya. Faqat o'zingiz ixtiro qilib yaratsangizgina innovatsiya bo'ladi. Innovatsiya yangilik bo'lgandan keyin. Marhamat, savolingiz. Bu xodimlar tomonidan olinganda jami shartnomamiz kasaba uyushmasidan olarak tuzilmasi manfaatini qo'yga tashkil bu kasaba uyushmasidan yo'lovchi o'rtasida tuzilgan endi bu nima kelib chiqqan holatda misol uchun hozir davlat fuqarolik xizmatchilari to'g'risida qonun qabul qilingandan keyin hozir yana yangi bitta qaror qabul qilinib odob axloq komissiyasi odob axloq komissiyasi xuddi shu izolar bilan boshqarmalarni chiqarib berdi. Misollarda sud kecha hal qilish komissiyasi bor, u sud kecha birinchi aylanadi. Har kuni ishga qabul qilishda xodimga beriladigan sinov muddati tushunchasi sinov muddati qancha muddatga berilishi mumkin sinov muddati tatbiq etilmaydigan holatda shaxslarga kimlar kiradi ishga qabul qilishda dastlab sinov muddati belgilanishi mumkin sinov muddati
6 oy geçe hazırlı yani mihnat kodeksi boyunca 6 oy geçe bilgilerle en zor kutlarda 6 oy geçe kalıp bilgilerle hatta 3 oy geçe bir oy geçe bilgilermiş mi? En zor kutlarda 6 oy geçe bilgilerle şimdi bu arada sen orada bu şey yani ne kutlarda yani işte bunun kişi bu işte bu kutlarda bir şeyden Xo'p, savollar bor meni. Mani o'zim uchun qiziq bo'lgan narsa, hozirgi ish joyi Toshkent Olmazor tuman madaniyat bo'limi bosh buxgalteri bo'lib ishlagan ekansiz. Bosh buxgalterlikdan bu kadrlar bo'limiga o'tishga, yana qildirishga nima sabab bo'ldi? Birinchidan, bu yerda hozirgi ishlab turgan joyimdagi lavozimim 23-ish bo'lib, o'zi ko'rgan bo'lsangiz, 16 avgustdan ishga kirdim. O'sha menga kirishimdan avval bir stavka buxgalteri, yarim stavka bitta buxgalter lavozimi, bir yarim stavkani beramiz deyishgandi. Уже бул лавозимлар сокращение бўлди, 0.75 бўлди. 0.75 ставкага бундан ташқари ойлик кам. Мен нимага мен иш жойи ўзгартирган сафарда эмас, нимага ана мисол мутахассислик ўзгартиряпсизми бизми? Йўқ, мутахассислик икки соҳада. Бухгалтерияни ҳам, кадрлар соҳасини ҳам билиш учун ҳам тушунчага эгаман. Икки соҳада бухгалтерия соҳаси ўш стажим кўпроқ, дедим, 16 йилча бор. Endi hozirgi manga ma'qul kelganligi uchun haligi nima edi hozir yashab turgan joyimdan qulay joylashganligi uchun shuning uchun HRM My Mehnat platformalari orqali ishlash jarayonini qanday ishlaganmisiz? Ishlagan. Hozirgi oxirgi HRM sistemasi ishlaysizmi? Uni qulayliklari nimadan iborat? HRM sistemasida man to'g'risini aytaman, oxirgi mana sakrashini bo'lib chiqib ketganimizdan keyin bu narsa aslida shug'ullanish boshlandi, lekin kecha bo'lgan holatda ancha uchun tushunchaga bor. Masalan, bu HRM tizimida xodimni to'g'risi ishga qabul qilishdan bo'shatishgacha bo'lgan hamma jarayonlar uchun HRM sistemasi. Men mehnatim shunday. Men mehnatim bilaman. Bu buni bilan buni farqi bor anchagina. Nima farqi bor? O'zgarishlar ko'p. Bunda misol uchun buyruqlar kiritish taqdirida bo'lgan emasdan, ammo HRM sizlarga mumkin. Keyin mana misol uchun marketing plus bu faqat o'zini mehnat bandlik vazirligi tomonidan ishlab chiqarilgan o'sha vakansiyani hisobotlarni topshirish uchun mo'ljallangan baza, kishidan bazasi xolos. Bunda hozir HRM'da o'sha xodimning to'g'mi obyektiv bersa hamma narsa shakllanadi. Yo'q, unda ham shakllanadi. Yo'q, avvaliga nima dedi? Boshqasi kerak. Unga ham kiritiladi-ku sertifikatlar. Mayli, hatto ham bor. Mayli, ta'kidlayman. Mayli, ta'kidlayman. Bordi. Endi
Yo, hali ishlatib ko'rmadim ichadim, lekin yamamatini ishlatadim. Men ham ishlatadim. Savollar bormi yo'q? Murakkab, juda murakkab narsa emas. Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bormi bugun? E'tirozlar yo'q. Rahmat, sizga platforma orqali javob beramiz. Sog' bo'ling. Keyingi nomzod chaqirsak bo'ladi. Demek Farohat Sadir deyman men. Ko'p yillar davomida davlat tizimida ishlagan ekansiz. Bu nimani xabaringiz bor, yaxshi tushunasiz. Lekin endi sizga asosiy bermoqchi bo'lgan savolim, bizi o'zimizni ishimizni sohamizni spesifikasini kelgan holatda umuman inson resurslarini boshqarish bo'limini asosiy funksiya vazifalari haqida bir tushuncha bersangiz, nimalardan iborat u, nima qiladi? Keyin bizni sohamizda bu innovatsiyada boshqalarga nisbatan farqi bormi, yo'qmi? Marhamat. Kadr asosiy faoliyatidan o'zginchalik rahbarlik bo'lishlari, keyin ishga qaralib qilish, shartnomasi bekor qilish, ta'tilga chiqarish, yamitdagi bazaga vakantlarni, keyin to'y ma'lumotlarni kiritish xodimlar bo'yicha masalaga kiradi. Boshqa bir tashkilotlardagi nimalarda farqi bormi yo'q? Boshqa bir tashkilotlarda o'sha xodimlar bo'limi nimani tashkillashtirish bilan? Demak, mehnat qonunchiligi bo'yicha hammasi bir xil, shunaqami? Nima yana hozirgi kundagi eng so'nggi anularda foydalanilyapti mana shu yo'nalishda? Qaysi tizimmi? Qanaqadir platformami? Bilasizmi? Xodimlar bazasi platformasi yangilab kiritilyapti. Har bitta xodim, har bitta ma'lumoti boriladi. Yaqin ko'rmaydi va YAMTga ish staji kiritilgan bo'lsa HR-ga xodim har bitta ma'lumotda bitta qarindosh urug' va kelgan olingan elektron bazada mehnat ta'tillari kiritib boriladi, yaqin ko'rinadi. Bu odam kadrlarni 70% ishini vaqtini tejamlashtiriladi. Hozirgi platforma kadrlarga juda ko'k. Savollar bormi yana? Bor. Kadrlar sistemasi ishlagan ekansiz, hozircha har doim duch keladigan ishi bo'lsa kerak. Xodimlar bilan bo'lgan mehnat shartnomasini bekor qilish. Mehnat shartnomasi bo'yicha bir necha omillar bor. Taraflar kelishuviga asosan, ish beruvchining kelishuviga asosan muddatli shartnoma tuzilgan bo'lsa, mehnat shartnomasi bekor qilish, keyin tashkilotni nomi yoki bo'ysunuvchanlik o'zgarganligi, xodimdan boshqa lavozimga o'tkazilayotganda xodim tarafdan rad etilsa, mehnat shartnomasi bekor qilinadi hamda taraflarga bo'lmagan holda bekor qilinadigan mehnat shartnomasi. Xodim agar tashkilot deylik, o'zgargan chaqirdim, bu xodim o'shani rad qilsa, bu asos bo'lishi mumkin xodim bilan mehnat shartnomasini bekor qilish. Ya'ni Toshkent shahridan viloyatga o'tib ishlash. Albatta, hech joyga ketib borib kelmas yoki viloyat bo'lsa, xodim o'zi tashabbusi bilan bekor qilish. Sol. Vakansiya Argus tizimi orqali qaytarib ishga qabul qilinadi. E'lon beriladi. Kelgan tanlov bo'linadi. Tanlovdan saralab o'tib test bo'ladi, test jarayonlari. Yana bitta savol, shu vakansiya Argus orqali e'lon bermasdan turib
o'sha nima qilinadigan holatlar ham bormi? Albatta bor. Tuman mehnat bandliklari bor, u yerda vakantlik beramiz, shu yerda nomzodlar keladi. Var mı yine savallar? HRM sistemi aslında işle gelmişiz. Konuşmuş işle gelmişiz. Doğru mu savallar yok başka? Yürüyen savallar getiroslar iz var mı? Rahmet sağlam. Platforma hali cevap et. Yok. Bo'ldi. Bu chiqindi degan javob beraman. 22-yilda mana bunday ishga bugungi nomzodlarimiz 8 nafar edi. Shundan bir nafar Hikmat Sardor bir necha bor telefondan chaqirib, telefon qilsak, qo'l telefonlari ko'tarmadilar. Platforma orqali 16:30 deb chaqirgan edik, hali yetib kelmadilar. Telefonlarni ko'tarmadi. Bu demak biz kutdik oxirgacha, anongacha. Barcha nomzodlar ishtirok etdi va o'sha tanlov komissiyasi a'zolari tomonidan belgilangan tartibda baholab berishlaringizni so'raymiz. Yillarga chanaqa e'tirozlar, savollar yo'qmi? Assalomu alaykum, Olimjon Andijonov komissiya a'zolari. Yo'q, e'tirozlar yo'q.